İtak bolalar biz mana hozir Everestga chiqib ketyapmiz. Juda ham havo sovuq. Shamol 48 gradusni Mana bolalar biz bugun o'zimizni obunachilar bilan Everestni zarb etamiz. Mana ketyapmiz. Hammasi o'zimiz obunachilar bolalar. Mana to'planib ketyapmiz. Mana qaranglar qancha bolalar. Mana hammamiz ketyapmiz. Mana. Bu yerda kasatkalar suzib yuribdi. Uni bolalar ko'ryapsizlarmi? Kasatkalarni. Uni kasatkalar. Juda ham opasniy joylar batlar. Tak, ketdik bo'lmasam. Ketdik uka, davay. Buni ovozlarini. O't. Ketdik bo'lmasam. Yuringlar bolalar. Modellar chatga javob berib turinglar, modellar. Men qaralmayapman chatga, o'ynayapman. Voy, qanaqa o'yin? Everestni zarb etish o'yini ekan. Everest bir narsa ekan nomi. Modellar bormi? Modellar hammasi o'yinga kirib ketdi shekilli. Modellar yozib boringlar iltimos. O'yinda nomini yozib boringlar. Yaxshi bolalar. Qatga ketish kerak batda. Aytga yurish kerakmi? Suvni qaranglar, hozir menimcha muzlab qolamiz bolalar biz. O kim u? Oldida ketyapti ana bitta o'zi. Yakkama xob bo'lib ketyapti. Oy, kimdir ketib yoribdi. Voy, jinni ekansizlar. Tak. Ehtiyot bo'lamiz, sirpanchiq bolalar. Aha. Ay. Yordam. Qatga yuraman men. Yordam menga. Qana chiqaman matdan. Bolalar yordam menga. Matdan qana chiqaman bolalar. O yerda nima bor ekan bo'ldi. O'zim kallam ishlab qoldi. Mana matdan chiqamiz bolalar, kelinglar. Mana, o'ng yerda turganlar, kelinglar. Mana hammamiz matga kelamiz. Tomog'im og'riyapti. Hozir suv ichib olay. Aka kira olmayapman. Modellar hammasi o'yinga kirib ketish shekilli. Mana silka tashadim bolalar yana. Mana silka. Tak. Sakraymiz, kelamiz. Sakradik, yaxshi. Ketdi. Tak. Yaxshi. Yuring. Kim deysiz? Muxlisaxon yuring. Hatdan o'tamiz batdan. Shotidan o'tamiz. Oy, muzlagan ekan. İtak bolalar biz mana hozir Everestga chiqib ketyapmiz. Juda ham havo sovuq. Shamol 48 gradusni tashkil etadi. Xullas biz mana obunachilarimiz bilan ketyapmiz. Iltimos sizlardan yordam so'rab qolamiz. Mabodo bedarak yo'qolib qolsak bizga 911 raqamiga telefon qilib bizni aeroportga olib ketinglar iltimos. Havo juda ham sovuq bo'lyapti. Celsiy darajasida -48 gradusni beryapti bolalar. -48. Biz hozir ishtonimiz muzlab qoldi. Mana ho'l bo'lib ketyapmiz. Agar quyosh ko'zimizga uryapti, ishtonimizni ho'llab qo'ymasak bo'ldi bolalar. Ana to'ppoy ekanmiz bolalar biz. Bu tarafdan chiqish kerak ekan unga. Pastga tushib ketdik biz. Ishtonimizni qo'llamaslik maqsadida mana to'g'ri joydan chiqishga harakat qilamiz endi. Bolalar bir-birlaringga xalaqit bermanglar. Mashdan chiqamiz bolalar. Tak, ketdi. Everestga chiqish kerak bolalar. To'g'riga qarab yuramiz. Yiqilib tushmaylik bolalar, iltimos. Yaxshi o'tdik. Ketdi bolalar, ketdi. Eris aka, nega meni gapimni o'qimaysiz? 100 marta yozaman, keyin o'qiysiz. Eris aka, mana men o'qiyapman. Tabzon sizni xatingizni.